Чертовски круто, скажи. Фредди сделал все это. Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan yuqori sifatli Kino Time. Bugun biz sizlarga dramatik triller Oxirgi soatlar filmi haqida aytib beramiz. Film qiyomat soatlari yaqinlashganida odamlarda qanday vahima va xohish istak paydo bo'lishi haqida ochib beradi. Agar film sizga yoqqan bo'lsa, Telegram kanalimiz silkasini video ostida qoldiramiz. Qulayroq joylashib oling, biz esa boshladik. 10 daqiqa oldin Yerga ulkan asteroid kelib urildi. Insoniyatning esa katta qismi allaqachon qirilib bo'lgan. Avstraliyaliklarning esa biroz omadi keldi, chunki olovli bo'ron ularga yetib kelishi uchun yana 12 soat vaqt bor. Odamlar bu mudhish fojiani turlicha qabul qilishmoqda. Masalan, James ichkilikka mukkazdan ketgan bo'lsa, yo'l chetidagi olomon yig'ilib, gunohlarini kechirish uchun Yaratganga iltijo qilishmoqda. Kimdir so'nggi daqiqalarini o'yin-kulgu bilan o'tkazayotgan bir paytda boshqalar tajovuzkorlashib bir-birini o'ldirish payida, ayrimlar esa hali ham najot topishdan umidvor. Jamesning sevgilisi Zoe undan oxirgi soatgacha birga qolishni iltimos qiladi, ammo yigit o'z sevgilisini tashlab qandaydir bazmga qarab yo'l oladi. Axir hayotning so'nggi 12 soatini qanday o'tkazishni har kim o'zi hal qiladi. Yo'lda Jamesning yo'lini aravachalar to'sib qoladi. Shu payt uning mashinasiga qo'lida xanjar ushlagan qandaydir manyak chiqib, mashinani haydashni buyuradi. Yo'lda manyak boshqa bir tasodifiy odamni ko'rib, Jamesdan kalitlarni olib mashinadan sakrab tushadi va yo'ldagi odamni shunchaki o'ldiradi. Vaziyatdan foydalangan James mashinadan tushib qochishga harakat qiladi, lekin manyak uning ortidan quvlaydi. Oxir-oqibat James bir mashinaning tagiga yashirinib, vahshiydan qutulishga muvaffaq bo'ladi. Ammo xuddi shu payt u qandaydir semiz barzangi yosh qizchani o'z uyiga zo'rlab tortib ketayotganini ko'rib qoladi. James shunchaki uning mashinasini o'g'irlab ketmoqchi edi, biroq qizchaning qichqirig'i uni xotirjam ketishga yo'l qo'ymadi. Shunda James mashinada bolg'a topib, uyga bostirib kiradi. Qizaloq vannaxonasiga qamab qo'yilgan edi. Semizning sherigi esa qo'lida shisha idishi bilan Jamesga tashlanadi, lekin James uni bir zarbadoyoq tinchitadi. Og'ir vaznli barzangini yengish esa ancha qiyin bo'ladi. U Jamesni bo'g'ib o'ldirishga qanchalik urinmasin, buning uddasidan chiqa olmaydi va oxiri kelishmoqchi bo'ladi. Слушай, ее хватит нам обоим. Lekin James qizchani qutqarishni tanlaydi. Qizchaning ismi Rose ekan va u tinmay Jamesdan dadasining oldiga olib borishni so'raydi. Ma'lum bo'lishicha, Rose dadasi bilan Janice xolasining uyiga ketayotgan bo'lgan, ammo ularning benzini tugab qolgan ekan. Lekin tez orada Rosening dadasiga tegishli mashina topiladi, ammo dadasining o'zi atrofda yo'q edi. Shunda Rose Jamesga dadasining suratini ko'rsatadi. Biroz o'ylangan James Rose'ni o'z singlisining uyiga olib borishga qaror qiladi. Manzilga yetib kelgach, James singlisining eshigini taqillatadi, ammo negadir hech kim eshikni ochmaydi. Hovlida ham, uyda ham shubhali darajada jimjitlik hukm surardi. Oila Rojdestvo archasini bezatib, barcha sharob zaxiralarini ichib tugatishgan ekan. James vaziyat chatoqligini sezib, qizchani hovlidagi basseynga cho'milib turishga yuboradi. O'zi esa ikkinchi qavatga chiqib, singlisi va uning erining yalang'och jasadlariga duch keladi. Ular o'z joniga qasd qilishgan edi. Hovliga chiqqan James 3 ta kichik xochga ko'zi tushadi. U yerda esa uning 3 nafar jiyanlari dafn etilgan edi. Bunday kuchli stressdan so'ng James o'ziga yana bir stakan spirtli ichimlik quyishga majbur bo'ladi. So'ngra garajdan singlisining mashinasini topib, bir muddat Rose'ni ichkariga kiritgisi kelmaydi. Ну как твоя сестра? Она ушла. Lekin James o'ziga kelib, borishni rejalashtirgan katta bazmga qarab, Rose bilan yo'l oladi. Yo'lda James Zoe bilan bo'lgan so'nggi suhbatni eslaydi. James ketishidan oldin Zoe unga homilador ekanligini aytgan edi. Просто я Что? беременна, Джеймс. Lekin qizmi, o'g'ilmi? Jamesga endi baribir edi. Chunki bir necha soatlardan keyin olam yo'q bo'lib ketardi. Shunda James yorilib, nega biz bu yerda o'tirib, o'sha dahshatli o'limni kutishimiz kerak deydi. Мы уже покойники. Это будет больно. Не хочу это почувствовать. James shunchaki mast bo'lib, o'lim og'rig'ini his qilishni xohlamay, bazmga borishga qaror qilgan edi. Shu payt James kutubxonaga kirayotgan politsiyachini ko'rib qoladi va Rose'ni ular bilan qoldirish haqida o'ylaydi. Biroq politsiyachining qo'lida to'pponcha bor edi. Shunda politsiyachi Jamesga yuzlanib yordam so'raydi. U oilasini qattiq sevishini, ularni qiynalib o'lishini xohlamasligini, ammo o'zi ham ularni o'ldirishga jur'at topolmayotganini aytib, Jamesdan ularni o'ldirishni iltimos qiladi. James esa albatta bu ishni qilishdan bosh tortadi. Тут 4 пули. Для каждого из нас.
Нет, пожалуйста. Нет, пожалуйста. James yo'lida davom etmoqda. Ko'chalar huvillab qolgan, odamlar esa xuddi bug'lanib ketgandek edi. Albatta, ularning ko'pchiligi uning do'sti Freddi uyushtirgan o'sha mashhur apokaliptik bazmga ketishgan edi. Darvoza ochiladi. Ichkarida esa yarim yalang'och yoki butunlay yalang'och odamlar baland musiqa ostida mast holatda raqs tushishardi. James bazm egasining oldiga borib, undan singlisi Vikini so'raydi. Ha aytgancha, Viki Jamesning yana bir sevgilisi. Kutilmaganda Rose'ga qandaydir ayol yaqinlashib, o'z qizining ismi bilan Mandy deb chaqiradi. James esa bu aqldan ozgan ayolni haydab soladi. Shu payt Viki paydo bo'ladi. Viki ham boshqalar kabi kayfda edi. Shu sababli Jamesni to'shakka chorlaydi, ammo Jamesning hozir bunga umuman toqati yo'q edi. У меня сестра умерла, Вики. Они с Грегом умерли в душе вместе с девочками. Bu esa Vikini g'azablantiradi. Keyin Viki Jamesga bir narsani ko'rsatmoqchi bo'ladi. Bu vaqtda telba ayol Rose'ning ortidan tushib, qizchaga majburlab ekstazi dorisini ichirib yuboradi. Если я это сделаю, вы отвезете меня к моей тете. Сразу же. Viki esa Jamesni o'z qo'llari bilan bitirgan yerto'laga, ya'ni bunkerga olib tushadi. U yerda karavatlar, qandaydir qutilar, suv to'la idishlar va albatta yana patefon ham bor edi. Freddi singlisiga bu yerdagi oziq-ovqat zaxirasi 1 yilga yetishini aytgan ekan, ammo James qizning hafsalasini pir qilib, dunyoni olovli bo'ron qoplagan soniyadayoq bu yerda hammamiz qovurilib o'lamiz deydi. Джеймс, я так боюсь. Прости меня. Очень страшно. И ты меня прости. Lekin kayfdagi Viki yana Jamesni o'pishga harakat qiladi. Biroq hozir Jamesga bu narsalar mutlaqo qiziq emasdi. James endi hushini yo'qotguncha ichishni ham xohlamaydi. Jamesning endi yagona maqsadi, hayotidagi so'nggi missiyasi bor va bu qizaloqni dadasining oldiga yetkazish edi. А ты? Где должен быть ты? Не здесь. Shu payt pastga Freddi tushib keladi va u o'z bunkerini do'stiga birinchi bo'lib ko'rsata olmaganidan xafa bo'ladi. Shunda James Freddiga baqirib, bunker ularning hayotini saqlab qoladi deb singlisini bunga ishontirishni bas qilishni so'raydi va tashqariga chiqadi. Что он сказал тебе, солнышко? Что тут недостаточно глубоко и что мы все умрем. Tashqarida esa Rose'ning ko'ngli aynib, qusayotgan edi. Nihoyat James qizchani telba ayolning qo'lidan qutqaradi. Biroq yo'lini to'pponcha o'qtalgan Freddi to'sib chiqadi. U shunchaki hayotidagi so'nggi bazmda mazza qilmoqchi edi. James esa kelib hamma narsani rasvo qildi. Shu payt Viki paydo bo'lib, akasidan qurolni tortib oladi va to'pponchani haligi ayolga qaratib, uni bir yoqlik qiladi. Endi James va qizaloq ketishlari mumkin, lekin ularning mashinasi boshqa mashinalar orasida qisilib qolgan edi. Shuning uchun James Rose'ni qo'liga ko'tarib yugurishga majbur bo'ladi. Har daqiqada havo harorati ko'tarilib, Rose'ni issiq va dori ta'siri qiynay boshlaydi. Baxtiga yo'lda bir taksichini uchratishadi. U hojat chiqarayotgan paytda James fursatdan foydalanib, mashinani o'g'irlaydi va darhol onasining uyiga yo'l oladi. Chunki Rose biroz dam olib, o'ziga kelishi kerak edi. Jamesning onasi o'zida hech qanday his-tuyg'u qolmaganini va u kecha qizining uyiga borganini, lekin unga hech kim eshikni ochmaganini aytdi. James esa singlisining uyiga kirganini va u yerdan xat topganini aytib, ular ketishdi deydi. Onasi qizining qanday ma'noda ketganini tushunmaydi va ularni shunchaki biror joyga jo'nab ketishdi deb o'ylab, qizi oilasi bilan birga vafot etganini bilmaydi. Ayol nima uchun o'g'li bu begona qizchaga yordam berayotganini tushunmaydi. Ammo James bu haqida gaplashib o'tirmay, onasidan faqat 1-2 kanister benzin so'raydi. Bu vaqtga kelib Rose ham uyg'onadi va ular yo'lda davom etishlari mumkin bo'ladi. Janubiy Sharqiy Osiyo allaqachon yo'q bo'lib ketgan. Avstraliyaga ham juda oz vaqt qoldi. Nihoyat ular Rose'ning xolasi yashaydigan uyga yetib kelishdi. Agar ular bir-birini yo'qotib qo'yishsa, aynan shu yerda uchrashishni kelishib olishgan edi. Ammo uyda na xolasi, na dadasi ko'rinardi. Rose hovlidagi hovuzni tekshirishga yuguradi. James esa bu vaqtda atrofni ko'zdan kechirib, bog'da juda ko'p murdalarga duch keladi. Afsuski, jasadlar orasida Rose'ning dadasi ham bor edi. Keyin James Rose'ning qadam tovushlarini eshitib, uni to'xtatishga urinadi. Тебе туда нельзя, потому что они мертвы. Rose esa dadasini ko'rmoqchi,
lekin James uni ushlab quchoqlaydi. Shunga qaramay Rose bunga o'z ko'zlari bilan ishonch hosil qilishni istaydi. Shunda James qizchaga dadasi bilan vidolashish uchun dadasining jasadini maysazorga ko'tarib olib chiqadi. Rose dadasini ko'rib, o'ksinib yig'laydi. James endi ketish vaqti kelganini aytadi, lekin Rose qaysarlik qilib, hatto Jamesning barmog'ini tishlab oladi. Qizcha nima bo'lishidan qat'iy nazar dadasining yonida qolishga qaror qiladi. Axir dadasi hayotining so'nggi soniyalarida birga bo'lishni istagan edi. Shu lahzada Jamesning o'zi ham hayotining so'nggi daqiqalarini kim bilan o'tkazish kerakligini anglab yetadi. Aslida uni yolg'iz qoldirish hayotidagi eng katta xato bo'lganini tushunadi. Тогда почему ты не с ней? Потому что я все испортил. Shunda Rose senda hali vaqt bor deb unga umid beradi. Keyin ikki do'st quchoqlashib xayrlashadi va James o'g'irlangan taksiga o'tirib yo'lga tushadi. Qizaloq esa Jamesni kuzatib qo'yadi. Mashinada yolg'iz qolgan James o'zini tutolmay yig'lab yuboradi. Shu payt osmonda dahshatli va vahimali g'uvillash eshitila boshlaydi. Yer yuzidagi so'nggi insonlar uchun 1 soatdan kam vaqt qolgan edi. Ko'tarilayotgan dahshatli issiqlik esa Jamesga pand beradi, chunki mashina qizib to'xtab qoladi. Endi u qolgan yo'lni piyoda bosib o'tish kerak. Osmon g'ayritabiiy rangdagi bulutlar bilan qoplanmoqda. Nihoyat James sohil bo'yidagi uyga yetib keladi, lekin Zoe u yerda yo'q edi. Ufqda esa qirg'oqqa qarab kelayotgan vayronakor olovli to'lqin ko'rinadi. Aynan o'sha yerda sohil bo'yida Zoe tik turardi. Zoe o'limdan qochmay, uni mardona kutib olayotgan edi. Zoe dastlab Jamesni haydab yubormoqchi bo'ladi. Axir u eng og'ir damlarda tashlab ketgan edi. Ammo James baribir uni mahkam quchoqlab, chin dildan sevishini aytadi. Zoe ham uni hali ham sevishini tan oladi, lekin dahshatli shovqin va g'uvillash orasida so'zlar endi eshitilmasdi. Olovli to'lqin ularni yutib yuborishidan 1 soniya oldin Zoe bu juda go'zal deydi. Dunyo esa olov ichida qolib, qiyomat boshlanadi. Film esa shu yerda tugaydi. Agar film sizga yoqqan bo'lsa, Telegram kanalimiz silkasini video ostida qoldiramiz.